o'zbekistonlik o'ttiz yetti yashar qo'shiqchi abdulla qurbonov shu yilning sentyabr oyidan beri mamlakat jinoyat kodeksining bir nechta moddasi bo'yicha ayblanib hibsda qolmoqda hali ustidan sud hukmi o'qilmagan qo'shiqchi abdulla qurbonovning yaqinlari uni nohaq qamalgan deb bilishadi abdulla qurbonovni toshturmaga borib ko'rib kelgan yaqinlari uning ruhan tetik va bardam ekanligini aytishdan nariga o'tishmadi rahmat ayyomlaringiz akamuborak bo'lsin ho'p qachon borib ko'rdingizlar oxirgi marta yaqinda borib keldim yaqinda ozodlik manbalariga ko'ra abdulla qurbonov o'zbekiston jinoyat kodeksining bir yuz qirqinchi moddasi haqorat qilish ikki yuz o'n to'qqizinchi moddasi hokimiyat vakiliga qarshilik ko'rsatish va ikki yuz yetmish oltinchi moddasi narkotik va psixotron moddalarni noqonuniy saqlash bo'yicha nazarda tutilgan jinoyatlarda gumonlanib ehtiyot chorasi sifatida joriy yilning sentyabr oyidan beri sudgacha hibsga olingan abdulla qurbonovni himoya qilayotgan o'zini rahim aka deb tanishtirgan toshkentlik advokat sud majlisini kutayotgani va o'z mijozi ustidan hali ayblov xulosasi nusxasini olmagani bois hamda aybsizlik prezumpsiyasidan kelib chiqib tafsilotlarni matbuotga aytmasligini bildirdi abdulla qurbonov hibsga olinishidan oldin o'zbeknovo davlat estrada birlashmasi tarafidan litsenziyadan mahrum qilingan edi o'zbeknovo davlat estrada birlashmasining rasmiy saytida e'lon qilingan hujjatda ashulachining qonunga zid harakatlari bois litsenziya muddatidan oldin tugatilgani aytilgan edi o'zbekiston shou biznesini yoritib kelayotgan toshkentlik jurnalistning ismi aytilmaslik sharti bilan ozodlikka aytishicha qo'shiqchi abdulla qurbonovni shou biznesdan chetlashtirishni istagan kishilar unga oid bir video tasvirni internet tarmog'ida tarqatib unga qattiq zarba berishgan suhbatdoshga ko'ra o'zbekistondagi aksariyat qo'l telefonlarida abdulla qurbonovning o'zbek militsiyasini poraxo'r deb so'kkani aks etgan video tarqatilgandan keyin qo'shiqchining ijodiy karyerasiga nuqta qo'yilgan abdulla qurbonovning o'zi hali qamalmasidan oldin bu video haqida ozodlik muxbiriga aytib bergan edi bu noyabr oyidadiend shunaqa mashhur odamlarni mana shunaqa sh mayli endi xonanda abdulla qurbonov ikki ming o'n ikkinchi yilning noyabrida bo'stonlikdagi to'y bazmidan chiqib kabobxonaga borganda chiqqan janjal kattalashib ketgani haqida pushaymon bir ohangda ozodlikka gapirgan edi kabobxonada janjal chiqdi muxlislardan biri ichib olib meni qattiq quchoqladi avariya bo'lgan paytimda jarohat olgan qo'lim qattiq og'rir edi keyin u bilan sammanga borib qoldik degan edi qo'shiqchi joriy yil boshida bo'lib o'tgan suhbatda ana shundan keyin abdulla qurbonov militsiya bo'limiga olib ketilgani va militsionerlar tarafidan haqorat qilinganini aytgan edi jabr ham ko'rdikana shunaqa bo'ldida endi mahun mana onadan ketib qol beganada abdulla qurbonov ozodlik bilan suhbatda abdulla qurbonov militsiya bo'limida qo'liga kishan solib tergov qilingani va o'n sutkaga qamalganini ham ozodlikka bildirgan edi u qamalishdan uch oy o'tib abdulla qurbonovning militsiya bilan salmanga borganini aks etgan tasvirlar o'zbekiston shou dunyosida eng ko'p muhokama qilingan mavzuga aylandi toshkentdagi militsiya bo'limlaridan biri qo'li o'rindiqqa kishaynlangan qo'shiqchi abdulla qurbonov militsionerlarni poraxo'rlikda ayblagani va bo'ralab so'kkani aks etgan video tasvir o'n yettinchi fevral kuni youtube portaliga yuklandi youtube portalning ikki joyiga qo'yilgan video tasvirda abdulla qurbonov o'zbek militsionerlarining onasi bilan mustaqillik maydonida jinsiy aloqa qilaman degan mazmundagi haqoratlarni tilga oladi hammang poraxo'rsan yaqinda perevorot bo'ladi hammangni nuqta nuqta qilaman deydi abdulla qurbonov internetga qo'yilgan tasvirda internetdagi youtube portaliga qo'yilgan tasvirda abdulla qurbonovning odob doirasidan chiqqan holda militsiya xodimlarini so'kkani aks etgan ozodlikning san'atkor jamiyatda o'z odobi bilan boshqalarga o'rnak bo'lishi kerak emasmi degan savoliga javoban abdulla qurbonov o'zining quyishqondan chiqqanini tan olgan va pushaymonligini e'tirof qilgan edi endik buni hamma buning uchun chora ko'rishdi man buning uchun degan edi san'atkor hozir sudgacha toshturmada hibsda qolayotgan abdulla qurbonov o'ttiz yetti yoshda bir qiz uch o'g'ilning otasi bir ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yilda anora donayu dona qo'shig'ini aytib taniqli qo'shiqchi farrux zokirovning nazariga tushgan ana shundan keyin to'qsoninchi yilda farrux zokirov Farru unga atab kuyov to'ra abdulla nomli qo'shiqni ijro qilgandan keyin abdulla qurbonovning piliga ko'tarilib san'at olamida tanilgan edi